8-mart munosabati bilan oilamdagilarga nima sovg'a qilsam ekan deb o'ylab turibsizmi? Butun oilangizga, ayollar, onajonlar, qizingiz hammalariga mos keladigan sovg'a-navor yig'amiz. Demak, mana shunday korobka sotib olsangiz ham bo'ladi, bo'lmasa o'zimiz ham topib beramiz. Siz uchun, oilangiz uchun eng zo'r kerakli bo'ladigan bambuk salfetkasi oshxonaga ham, yuvinish xonalariga ham bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Tabiiy toza mahsulot bambuk salfetkasi. Undan keyingisi posuda yuvish gellari. Bu bilan hamma oilaga kerakda, to'g'rimi? Ayniqsa bu dengiz suvlaridan tayyorlangan idish yuvish geli mazza qilib ishlatasiz, oilangizda ham xavfsiz qilasiz. Keyingi mahsulotimiz bu hamma yog'lar, dog'larni tozalovchi mahsulotimiz. Divanlargacha chinni chiroq, gilamlargacha chinni chiroq tashlaydi. Bu ham oila uchun juda muhim. O'rtoqlar ham sovg'a bo'ladi, ham oilaga foyda bo'ladi. Keyingisi idish yuvish machalkalari. Bu ham kerak, turlari qadoq bo'lmasligi kerak, to'g'rimi? Buni ham sotib qo'yamiz, kerak bo'ladi. Keyingisi hammaga birdek kerak bo'ladigan tish yuvish pastasi. Buni kattalar ham, kichiklar ham hamma yuvsa bo'ladi. Dengiz o'tlaridan tabiiy toza tayyorlangan tish pastasi. Mana bu esa tish cho'tkasi. Buni sevaman. Milklarni shunaqangi mayin tozalab beradi, qonatmaydi. Kerak bo'lsa milklar qonab turgan bo'lsa davolanib ketadi o'rtoqlar. Va eng yaxshi ko'rgan gel dila dush. Buni tarkibida tillachalar bor. Yuvinganda malikalardek his qiladi. Erkaklar sizga ham mumkin ishlatavering, o'zingizni podshohlardek his qilasiz, mazza qilib ishlatasiz. Shampun hammaga kerak, sochlarni yuvamiz. Bu shampunimiz asalli, sochlarni mayin qilib, bosh terisini ham yumshoq qilib davolab beradi o'rtoqlar. Bilasiz, asal tabiiy toza mahsulot, davolovchi hisoblanadi. Keyingi mahsulotimiz bu penkalar. O'rtoqlar, bemalol soqolga ham ishlatsangiz bo'ladi, makiyajlarni yuvishga ham ishlatsangiz bo'ladi. Mazza qilib teringizni toza va yumshoq tozalab beradi. Keyingi mahsulotimiz bu skrab, o'lik terilarni tushirib beradi. Yigitlarga ham, yoshlarga ham, onajonlarga hammaga birdek manzur keladigan skrabimiz terini mayin tozalab beradi. Buni ham solib qo'yaman. Keyingisi bu oilamizda bo'lishi shart bo'lgan mahsulotimiz aptechka o'rtoqlar. Bu bambuk salfetka, tabiiy toza mahsulot. Shamollab qolsa ham bir ikkitasini solib bokalga ichirib olsangiz, tanadagi toksinlarni chiqarib yuboradi. Bu esa kesilgan yara, chaqa, gemoroy, gaymarit hamma shikastlangan joylari, ya'ni singandan tashqari kesilgan joylarga, yarali joylarga ishlatib mazza qilib, oilangiz uchun aptechkani solib qo'yaman o'rtoqlar. Hop, eng sevimli ayollarning mahsuloti, intim gellari. Ayol sog'lom bo'lsa ishonavering, oilangiz tinch bo'ladi, mahalla tinch, yurt tinch bo'ladi. Hay, esimizdan chiqaydi. Buni esingizdan chiqarmang, o'lib ketib qolasiz. Chunki bu ayollarga eng yoqadigan shokoladimiz. Bari solib qo'ysangiz yaxshida. Mana shu mahsulotimiz o'rtoqlar, mazza qilib ishlatasiz. Butun oilangizga 6 oyga yetadigan mahsulotlarni yig'ib berdik. 6 oy tinchsiz, oilangizdan, oshxonangizdan, yuvinish xonalardan, mahsulotlardan tinchsiz ham sog' va salom bo'ladi. 8-mart muborak bo'lsin, hurmatli ayollar.